Poytaxtimizdagi aloqa tarixi muzeyida xavfsiz shahar konsepsiyasini amalga oshirishda Siemens xalqaro konsernining tajribasiga bag'ishlangan seminar bo'lib o'tdi. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi, Germaniya Federativ Respublikasining O'zbekistondagi elchixonasi, Siemens konsernining mamlakatimizdagi vakolatxonasi vakillari ishtirok etgan tadbir tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Xavfsiz shahar Unda avtomatlashgan tizim yaratiladi. Ya'ni insonlar qiladigan ishlarni endi aqlli moslamalar bajaradi. Bu esa odamlarning vaqtini, mablag'ini, eng asosiysi xavfsizligini ta'minlaydi. Germaniyaning Siemens konserni tomonidan taqdim etilgan loyiha ham ana shunday bir qancha afzalliklarga ega. Biz butun dunyoda taqdim qilayotgan loyihalardan biri shahar ko'chalaridagi transportlarning aqlli boshqaruvidir. Tizimni London, Berlin shaharlarida tatbiq qilganmiz. Bunda yo'llarga, mashinalarga o'rnatilgan maxsus moslamalar orqali yo'ldagi tirbandliklarning oldini olish mumkin. Bu esa manzilga tezroq yetish, vaqtdan unumli foydalanish uchun ayni muddao. Tadbirda shuningdek sanoat, energetika, sog'liqni saqlash sohalarida shahar infratuzilmasini rivojlantirish Aholiga qulaylik yaratish, raqobatbardosh va barqaror taraqqiyotni amalga oshirishdagi zamonaviy tendensiyalar haqida ma'lumot berildi. Mana shunday taqdimotlar orqali eng munosib, eng maqbul ilgari surilayotgan g'oyani, takliflarni saralash ishlari amalga oshirilmoqda. Bugun mana bu mazkur kompaniya ham o'zini bu yo'nalishdagi ishlarini, tajribalarini taqdim etdi. Xususan ekspertlar tomonidan mazkur kompaniyani deylik yo'l boshqaruvi tizimi va shaharni boshqarish, yong'inlarni oldini olish yoki aqlli elektr tarmoqlar kabi texnologiyalar bo'yicha tajribasi e'tirof etildi. Hozirgi taqdimotdan xulosa qilish mumkinki, aqlli shaharlar, xavfsiz shaharlar shahardagi, umuman mamlakatdagi energetika va boshqa resurslardan unumli foydalanish imkoniyatini ham yaratib beradi. Mazkur loyihaga ko'ra ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar, sog'liqni saqlash vazirliklarining video kuzatuv tizimlari, navbatchilik markazlari tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Natijada yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tahdidlarga chora ko'rish, qonun buzilishi holatlari hamda hodisalarini qayd etishning avtomatlashgan tarmog'ini ogohlantiruvchi, tahlil qiluvchi aqlli kameralar yaratiladi. Kutilmagan vaziyatlarda aholining xavfsizligi ta'minlanadi. Hozirgi kunda Berlin, Barselona, Kopengagen kabi shaharlarda bu kabi loyihalar amalga oshirilgan. O'zbekistonda ham yaqin kelajakda ana shunday shaharlar barpo etiladi.